Nima bu? Sanga gul olib keldim. Qiz bolaga ham kaktus olib keladimi? Did bidingiz bormisiz o'zi? Tili shirin qizlarga atirgul. Sanga o'xshaganlarga kaktus beriladi. Manga o'xshaganlarga? Hmm? O'zi shu tili shirin degan qizlaringizchi, erga tegib olguncha o'zini sipo muloyim qiz yoqib olishadi. Amani borim shu. Yaxshi. Громкий ga qo'ying. Nimaga? Qo'ying dedim. Allo. Alo, assalomu alaykum. Bugun ko'rishamizmi? Ha, hozir boraman. Xo'p, bo'pti. Bo'pti, xo'p, hozir boraman. Kim bu, tushunmadim man. Bilmayman, uydagilar bitta qiz topishibdi. O'shan bilan ko'rishib, uchrashuvga chiqib kelgin deyishyapti. Siz uchrashuvga chiqasiz. Uydagilarga yo'q deyolmadim. Man nima qilyapman bu yerda? San hali yoshsan. Sanga uylanolmayman baribir. San hali erga tegmaysan. Hozir uydagilarni nimadir deb aldab turishim kerak. Shunga yo'q deyolmadim. SMS keldi. Hozir. Rasm tashlang deyapti. Yo'q, e? Ha. Iloji boricha o'zingizni xunuk qilib oling, xo'pmi? Yo'q, unaqa ololmayman. Nimaga? Ber. Yana ham xunukroq. Ko'rgin. E? Qanaqa rasmga tushsang ham baribir chiroyli chiqadi. Rostdan. Kamerasi вообще tinnu. E, men bu yana SMS yozibdi keling deb. Nima qilay, boraymi? Telefoningizni zaryadini kam qilib qo'ying. Aha. Siz borganingizdan keyin telefoningiz o'chib qolgan bo'ladi, ko'rishmaysiz. Bo'ldi, xo'p. Men. Bu sanga. Sa. Ay. Garchi qancha oshiqlaring bo'lsa ham mendek sevolmas. Ko'ngil istar bir o'zingni, boshqa o'rning bosolmas. Yozay desam ojiz qalam, ta'rifingiz Ana qizni tanidingmi? Ha, qaysi qiz? Tanimadingmi? Aptekachi qizmi? Ha? Taniyarkansan? Ha. Uzr singlim, ko'rmay qolman deb bundoq yugurib kelyotgandim, bu yoqqa qarab ketyotgandim. Hechqisi yo'q. Uzr? Siz emas, biz emas, bular ko'rmay qoldilar menimcha. Yoki ko'rib turib ataylab urdilar. A? Yo bizani kuzatib yuribsizmi? Boshqa qiladigan ishim yo'qmi? Qiladigan ishingiz yo'qga o'xshaydi menimcha. Nima qilyapsiz bu yerda? Yugurishga chiqdim. Ko'rdingmi? Sport bilan shug'ullanar ekan. A biz nima qilyapmiz? A biz ham sport bilan shug'ullanyapmiz, faqat bugun birinchi kun. Shuni aytmay tursangiz bo'ladi-yu. A, yo'q, biz ham birinchi kun emas bugun. Uyda qilyotgandik biza. Ha. Manga qarang, agar yana bir marta yo'limizdan chiqadigan bo'lsangiz, o'zingizdan ko'ring. Men 4 yil boks bilan shug'ullanganman. Mani ham 8 yil boks bilan shug'ullangan joyim bor. Undan tashqari 2 yil karate bilan ham shug'ullanganman. Hozir борьба ga boryapman. Bir yil bo'lib qoldi shekilli. Boryapmisiz? Ha? Nimaga unda qulog'ingiz sinmagan? Qizlarning qulog'i sinmaydi. Qizlar аккуратный тренировка qilishadi. Yo'q, e, siz qayerdan bilasiz? A man ham борьба ga borganman 3 kun. Manga qarang, bo'lmabdi sizga. Ko'chada sport qilish. Tushing oldimga, uyda qilamiz. Uyda? Ha, Uyda qanaqa qilamiz? ko'rasiz uyda.